Yodingizda bo'lsa, yonma-yon dasturi ijodkorlarining Samarqand viloyatiga qilgan ijodiy safari Bayariq tumani misolida ijobiy yakun topgan edi. Qahramonimiz Abduqahhorov Abdurahmon toza hudud davlat unitar korxonasida nazoratchi lavozimida faoliyatini boshladi. Yaqin 20 daqiqa ichida tasvirga olish ishlarining ikkinchi kundagi tafsilotlari bilan sizni tanishtiramiz. Tasvirga olish ishlarining ikkinchi kunida Samarqand viloyatining Toyloq tumaniga keldik. Tumanning Ikroch mahallasida istiqomat qiluvchi Sultonov Zarshid tadbirkorlik faoliyatini boshlashi uchun amaliy yordam berishimizni so'rab dasturimizga murojaat qilgan. Ayni damda biz Zarshid istiqomat qiladigan mahallaning tegishli xonadoniga yaqinlashmoqdamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz yonma dastur ijodkorlarimiz. Xat yo'llagan ekansiz dasturimizga. Shunga binoan keldik. Rahmat. Batafsil dastlab tanishib, suhbatlashib olsak, so'ng yordam berishga kirishamiz. O'tirib gaplashamiz. Navbatdagi qahramonimiz bilan tanishgach, uning aniq maqsadni ko'zlaganiga, o'ziga ishonchi kam emasligiga guvoh bo'ldik. Dastlab yonma-yon dasturiga nima sababdan murojaat yo'llaganiga oydinlik kiritib olamiz. Men o'zi maktab tugatganman 11 yillikda, 1989-yilman, oilalikman. Shu masalada men ustaman o'zim. Bu Qozog'iston, o'zimizni Toshkentda, Rossiyada ishlaman. Men o'zimni ish bilan ta'minlash maqsad emas, men ikkita odamni ish bilan ta'minlash uchun keldim. Shu masalada hokimiyatga, tuman hokimiyati, viloyat hokimiyatlariga juda ko'p sarson bo'ldim. Menga mulk kerak emas, menga o'sha ko'rsatgan joyimni ijaraga bersa bo'ldi. Men ikkita odamni ish bilan ta'minlab shu yerda ishlamoqchiman. Bu masalada viloyat hokimimizni shaxsan o'zini qabullariga 3 marta borganman, faqat o'rinbosarlari qabul qilishyapti. Bir jonkuyarlik bilan meni masalamni kundalang hal qilib berishni hech qaysi xohlamayapti. Shu gaplashadi-da, chiqib ketganingizcha yaxshi gapiradi. Umuman amalda hech narsa yo'q. Faqat televideniyada bu narsalar yaxshi ekan. Tuman hokimiyatimizning shaxsan o'zini qabulga 2 marta kirdim. Ikkinchi oxirgi kirganim u hafta seshanba kuni edi. Va'da qildi, beramiz deyishdi. Men ko'rsatgan joyda noqonuniy egallab olgan joylarni aniqlashtirib, nima qilish kerak deyishdi. Hali hamon qilib bermayapti buni. Ijaraga bersa ham bo'ldi degan edim ularga. Ular faqat o'zini olib qochayapti. Chet eldan yurtimizga qaytib kelishga sizni nima undadi degan savolga olgan javobimiz bizni da ta'sirlantirdi. Davlatimizda amalga oshirilayotgan islohotlardan, yurtboshining ezgu tashabbuslaridan ruhlanib, ko'p yillik musofirchilikdan so'ng ona yurtiga qaytayotgan bunday yoshlarning ko'payotganidan quvondik. Men o'zi tadbirkorlikka yoshligimdan qiziqaman, sharoitimiz uchun yo'qligi uchun qilmagan edim. Rossiya davlatiga ishlashga majbur bo'lib ketganman. O'zi ustaman. Borib, masalan, u yerdan bir so'm pul yuborish azob, lekin men hunarim bo'lgani uchun qiynalganim emas bu narsada. Chunki men o'zi xohlagan mana qurilish nimasini yaxshi tushunaman, ustaman. O'sha uchun qiynalganim emas men. U yerda mana davlatimiz rahbarini har kun bizadi fuqarolarimiz kuzatadi, olib boradigan siyosatidan hammamiz xursandmiz. Hammamiz xursand. Mana aytayaptilarki, kelib meni bizadi chaqirdi. Endi bu bunchalik sharoit yaratib berib, jonkuyarlik bilan qiladigan ishlariga bizlar loqaytlik qilsak, bizaga bu nima bo'lmaydi bu. O'shaning uchun chaqirdi, chet davlatda yurmasdan kelib ikkita ish o'rni yaratib, O'zbekiston rivojiga rivoj qo'shinglar degan gapidan keldim men. Bo'lmasa tayyor ishim bor edi, 400-500 dollar yuborardim. Keyin o'sha Rossiyada nachalniklarim qaytib kelasanmi deganda men o'zimizga tadbirkorlik qilaman dedim.
Keyin bu tadbirkorlik qiyin masala dedi. Davlatimiz rahbarini shaxsan o'zi qo'llab-quvvatlab turgan joyda qiyin narsa yo'q deb javob qildim. Mana hozir do'stlarim telefon qilyapti, ular chaqiraman deb va'da qilgan edim. Endi uyatli bo'lib qoldim. Hozir nachalniklar chaqiryapti, kelishga deb. Endi ularga qanday javob beraman bilmadim. Bu masala hal bo'lmayapti tumanimiz, viloyatimiz miqyosida ham. Tadbirkorlik faoliyatini boshlashda ayrim muammo va kamchiliklarga duch kelayotgan qahramonimiz faoliyatini qaysi yo'nalishda davom ettirish borasida aniq to'xtamga kelgan. Ayni paytda tuman hokimligi tomonidan ham unga qoniqarsiz javob berilmagan. Gap shundaki, qahramonimiz talabgor bo'lgan bino yuzasidan hali biror bir qat'iy qaror chiqarilmagan. Men bu ish bo'yicha o'zimi qurilish mana eshik deraza yasayman, akfadan, nima yog'ochdan, darvoza temir, rishotkalar yasayman, o'zim qo'limdan keladi. O'sha uchun mana shu sohaga qo'l urdim. Bu shlaka blok ham ishlab chiqarmoqchi edim. Shlaka blokka joy berilmasligini aytgani uchun bo'lmasa menga dedim, o'sha yog'och mahsulotidan yoki akfa mahsulotlaridan keyin darvoza yasash bo'yicha bitta bino so'raganman. Bino bo'sh yotibdi. Qayerda bu bino? O'zimga yaqin joyda turibdi. Hal bo'lishi cho'zilayotgan sababi noqonuniy egallab olgan odamlar o'shani hal qilish cho'zilyapti. Dokumentni o'zi hokimiyat o'zini balansiga olish uchun bu odamlarni noqonuniy egallab olgan joyi muammo bo'lishyapti dedik. Yana bir savolda, agar chindan ana o'sha siz so'rayotgan bino yuzasidan hali masalan tegishli qarorlar chiqarilmagan bo'lsa, sizga biror bir boshqa bo'sh turgan bino to'g'ri keladimi yoki aynan o'sha bo'lishi kerak? Mana shu hozir turar joyimga yaqin bo'lsa, menga qatnab ishlasam, yaqin bo'lsa bo'ldi, farqi yo'q. Hokimiyatga borib ko'ramiz, shaxsni tasdiqlovchi hujjatingizni, o'sha diplomingiz va tadbirkorlik faoliyatingizga aloqador barcha hujjatlaringizni hozir olsangiz, birgalikda boramiz kechki. Xo'p, bo'ladi. Qo'rqchilar favqulodda vaziyat. Kelganda uyqu holatidan chiqdi. Ehtiyot bo'linglar. Otang daho edi. U otangni qutqarishga uringan. Bu nima o'zi? Biz abadiy o'zaro bog'lanamiz. Uni topish kerak. Bu odamlar kim o'zi? Seni nega o'ldirishmoqchi? Bizni. Lapashaymisan? Tezroq qimirla. Qoya. Menga nima bo'ldi? Biz uyg'unlashgan paytimizda zirhli qovuq paydo qilamiz. Seni himoya qilishim kerak-ku. Ularni chalg'itib tur. Senga yaxshi munosabatda bo'lganim sayin meni mensimayapsan. Hozir og'ir vaziyatdaman. Dadam haqida bilmoqchi edim. U halok bo'lgan tunda buni bilmaganing ma'qul. Bardam bo'l, Max. Xuddi otang kabi takabbur chiqib qoldi. Max Vastil, shanba, soat 8:30 da yoshlarda. Yonma-yon dastur ijodkorlarining kelganini eshitgan Zarshetning qo'shnilari ham biz bilan suhbatga kirishdi. Men sizlarni mana shu yerga kelganlaringizni eshitib, Zarshetga kelganlaringizni eshitib, nima bo'yicha ketayotgan deb keldim. Uyushmagan yoshlarni bandligini ta'minlashda, ularni bir faoliyat turini boshlashlariga ko'mak berishga biz xizmat qilamiz. Ha, dasturimiz. Men eshitib juda xursand bo'ldim. Meni jiyanim ham mana shu 1 yil bo'ldi o'qish tamomlaganiga. Endi sharoiti juda og'ir. Endi aytishga navi akam ham xudo rahmat bo'lgan, yangam ham xudo rahmat bo'lgan, 7 ta bola bular. Kenja toy edi, hozir 4-5 oy bo'ldi buni uylantirishdi akalari. Nega ishsiz? Endi qayerga borsa, endi gata nima qiladimi bilmasam, hech ish topolmayapti. Universitet tamomlagan. Bular bo'ladilarmi? Ha. Men Beknazar, Samarqand qishloq xo'jalik instituti tugatganman. Agronomlar fakultetini. Aha, tushunarli. Tamomlaganda odatda shartnoma tuziladi. Bandlikka ko'maklashish markazimiz shartnoma qilganmiz. Aha. O'ziga shartnoma qilgan edi, ular hozir ish yo'q deb aytmoqda. Tumanga, viloyatga 3 marta, 4 martalab arza bilan murojaat qilganmanda ularga. Aha. Ular yo'q deb javob bergan. Hozir arzani javob ham uyimda turibdi. Bandlikka ko'maklashish markazidan boshqa hech qayerga murojaat qilib ko'rmadingizmi? Xalq qabulxonasiga murojaat qilganman. U yerdan qanday javob oldingiz? 5 oy oldim. Bu yerga bo'limga jo'natgan edi mehnat birjasiga. Keyin ular aytdiki, ha, o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz deb turib, kuting dedi. Shu bilan jim bo'lib ketdi. Yana arz yozganman.
Arzim yana qoniqarsiz kelgan o'zi. Kerakli hujjatlaringizni, o'sha siz yo'llagan xatlar, ariza, diplomingiz, pasportingizni olib chiqsangiz, sizni ham qo'shib tuman hokimligiga olib boramiz. Baraka topinglar, aynalar iltimos sizlardan shu bolaga yordam qilingiz. Harakat qilamiz. Mutaxassisliklarga mos bo'sh ish o'rni bo'lsa bo'ldi. Zashida akaning qo'shnilari bilan muloqot uyushtirganimizga qadar qahramonimiz ham kerakli hujjatlarni olib chiqdilar. Demak, bugun Toyloqda 2 nafar yoshni qiynayotgan muammolarni hal qilishga urinib boramiz. Toyloq tumani hokimligiga borishdan avval yosh tadbirkor so'rayotgan va hozirda foydalanilmayotgan bino bilan tanishishni niyat qildik. Shuni beramiz deyishdi. Ki mana bu kirish joyi yeri bilan mana bu yerdagi ichkarida yerini beramiz deyishdi foydalanishingga deyishdi. Keyin bu mahallaga xalaqit beradi degandan keyin men o'zim mana ichkarida mahalla nimasi bor? Mana ichkarida mahalla raisi ishlaydi. Bu mahalla raisini bu tomonga o'zim ko'chiraman deyish aytgan edim. Bu o'zi eski mana binosi bo'lmaydi. Oldin selsovet binosi bo'lgan, hozir selsovet tugatilgan, ikkita xonasida mahalla ishlayapti. Keyin mahallaning bu tarafda eski binolarni men o'zim qistamdan remont qilib berishga roziman. Mahalla raisi ham bunga rozi, hamma rozi, hokim bunga rozi bo'lgan edi, tuman hokimimiz o'zi ham. Prosta bu noqonuniy egallab olgan joylar bo'lgani uchun dokument tuzilyapti deyishdi. Endi esa tengdoshlarimizning muammosiga imkon qadar oydinlik kiritish maqsadida tuman hokimligi mutasaddilari bilan muloqotga kirishamiz. Ko'chaliklarda yuribdilar, aynan xabarlar. Ko'rin bo'lsa bor, yoshlar bo'lsin. Mayli, chaqirib bera olasiz. Yaqin daqiqalar ichida mas'ul xodimlar yetib kelishi ma'lum bo'ldi. Bu orada oliy ma'lumotli agronom va bandlik markazi mutaxassislari o'rtasida avvalgi uchrashuvlar xususida bahs chiqdi. Qanday telefonda bo'lgan aytgan bu yordam degan matnisan vertolyotda gapib telefonni o'chirib tashlaydi. Xa nima deysiz aka? Nima deyishing kerak, odmanasini aytyapman mana. Ko'rman. Ha, shahardagi bizga mayli tushunaman, shahardagi bizga. Shahardagi tushuntiryapman senga. Kirasan internet kelyapti. Ko'rasan, siz hozir ko'maklashishingiz kerak bu narsaga. Ko'raman. Ha, men seni qo'lingdan yetaklab yurmayman-ku, haqiqatda yigitsan. Oltidan arzon 3 marta nima yo'q degiz? Nima sababi? Ha, sen men arzon deganimni tushunmayapman. Arzonni qanday men ushlab o'tiraman? Yoqqa chaqirib ogohlantirishingiz kerak. Men ogohlantirdimmi? Yoqqa bu yerda jo'natdingiz, men chaqirdimmadingiz. Ha, jo'natdik-ku seni. Yoqqa bor, yoqqa bor desa tushunmasangiz. Tuman hokimining xo'jalik masalalari bilan tashqariga chiqqanliklarini ma'lum qilishdi. Shu bois birinchi o'rinbosarga uchrashaylik dedik. Baribir hokimning birinchi o'rinbosari ko'p jihatdan ko'p masalalarni hal qilishga qodir. Sizni ham bezovta qilib qo'ydik ish paytida. Yo'q, biz ham ishdaydi. Mana shu tadbirkorlik masalasi bo'yicha o'sha joylarga chiqqan edi. Sizlarni sabr qilib kuttirib qo'ydim. Unda fuqarolarni tanishtirishga o'tsam. Birlari bandlik masalasida murojaat qilganlar dasturimizga, birlari esa aynan tadbirkorlik faoliyatini boshlash arafasidalar. Buning uchun bir qancha jihatlar biroz yetishmayapti. Dastlab sizdan boshlasak. Men Qur'on Dinazar. Qaydoqman, qirish qishloqdanman. Shu bandlikka ko'maklashish markaziga 3 marta murojaat qilganman, arizalar bilan. Kemaga javob qaytib kelganki, biz qanaqadan ishga joylashtirmasdan javob qaytib kelgan. Shunga majbur bo'ldim narsaga. Bu kishining murojaati bo'yicha hozir bandlik bo'limini chaqiraman bevosita shug'ullanadigan hozir kiramiz. Masalasi bo'lsa hech qanday masala yo'q. Bizda o'sha belgilangan 2018-yilda berilgan dasturlarimiz bor. Dasturlar bo'yicha yo'nalishlar bor. O'sha mutaxassisga kelib chiqib, hozir bandlik bo'limi rahbari bilan kelishib, masalasini hal qilib beramiz. Hech qanday masala bo'lmaydi. Hokim o'rinbosari bandlik masalasi yuzasidan bevosita mas'ul ekanini ta'kidlab, tuman bandlikka ko'maklashish markazi rahbarini chaqirtirdi. Mas'ul vakil kelguniga qadar tadbirkorlik masalasiga o'tdik. Men yaqinda Rossiyadan kelganman, oilalikman, 28 yoshdaman. 5 yanvar kuni davlat ro'yxatidan oilaviy korxonamni o'tkazdim. Shundan beri sarsonman. Mening hamma narsam bor. Faqat shu bino kerak, ishimni boshlashim uchun.
Bular bizga hokimiyatga kelishimizdan avval o'sha ijaraga berilishi taxmin qilinayotgan deymiz, bu binoni ham ko'rsatdilar-da. Hokimiyat tomonidan ham o'sha beriladi bu bino zaylida o'sha ish ko'rilgan ekan, ammo qandaydir bir hujjatlarni tayyor bo'lishi kutilayotgan ekan. Shu bor gapmi? Shunday. Bu kishining murojaati bo'yicha haqiqatda murojaat qilgan. Bu kishi bizda eski qishloq fuqarolari yig'ini binosi, eski ma'muriy binosi foydalanmay turganligi uchun shu binoni foydalanish bo'yicha murojaat qildilar. Men o'zim shaxsan borganman shu binoga. Shu binoga borib, bu kishiga telefon orqali chaqirdim. Bu kishi o'sha vaqtda yetib kela olmadi. Biz ish vaqti bo'lgani uchun mahalla raisi bilan xonani alohida qilib ko'rsatib belgilab berdik bu kishiga. Lekin bitta narsa, binoni hujjatlari o'zini binoni hujjatlari, kadastr hujjatlari ma'lumoti menda yo'q edi. O'shanga aniqlik kiritdik. Bilsak, uni hujjatlari tayyor emas ekan, hujjati yo'q ekan. Aslida tartib bo'yicha davlat mulkini ijaraga berishni belgilangan tartib qoidasi bor. Lekin bitta narsa, binoni egasi, mulkni egasi bugungi kunda mahalla fuqarolar yig'ini mulki hisoblanadi. Mahalla fuqarolar yig'ini o'sha binodan foydalanadi. Lekin baribir o'sha tadbirkorlikni rivojlantiraman. Bu kishi o'sha temir eshik, deraza shunday yasayman, darvoza yasayman deganlar uchun borib mahalla fuqarolar yig'ini raisi bilan men o'zim shu bo'sh turgan bitta xonasini ajratib berdim. Faqat bu kishi keyin aytdiki, menga dedi, shunday binoni berganing kerak emas. Men dedi, bu binoga dedi, menga belgilangan tartibda dedi, ijara shartnomasi qilib ber dedi. Biz bu kishiga aytdik, uni tartib qoidasi bor. Tartib qoida bo'yicha marhamat, mahalla fuqarolar yig'ini bilan shartnoma qilib oling dedik. Lekin keyin aniqlik kiritsak, buni mulk qo'mitasi belgilangan tartibda ijara shartnomasi orqali berishi belgilangan. Shu bo'yicha qurilish bo'yicha o'rinbosarga arizasi tushdi, murojaati. U kishini sohalar bo'yicha o'sha kadastr zimlamiy so'rayapti. Hozir u kishidan aniqlik kiritib, men sizga aniq xulosani beraman. Demak, Zarshetni qiynayotgan muammo yuzasidan tuman hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosariga uchrashish lozim. Bundan avval esa qahramonlarimizdan birining bandligini ta'minlash masalasini hal qilish zarur. Mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Mansur aka, bu kishi murojaat qilgan ekanlar, 10 oydan beri murojaat qildim, bir necha marotaba menga faqat javob xati beryapti, ish o'rni yo'q deb. Oldingi murojaati davrida o'sha agronomiya mutaxassisligi bo'yicha bo'sh ish joylarimiz yo'q edi. Hozir mana bizlardan bor ekan, dehqon va fermerlar uyushmasida bosh mutaxassis lavozimi, o'sha bo'sh ish joyini taklif qilamiz. Oylik maoshi 750 ming miqdorida o'sha ish o'rniga ishga taklif qilamiz. Xabarlaringiz bo'lsa, muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan oldin dehqon fermerlar uyushmasi deyilardi, hozir dehqon va aholi tomorqa yer egalari kengashi deyiladi. O'sha asosan bevosita qishloq xo'jaligida fermerlar bilan hamda aholi xonadonlarida yetishtirilgan mahsulotlarni o'sha ularga tavsiya nimalar berish bilan shug'ullanadigan yangi kengash hisoblanadi. Juda soz. Masalan, bir urinishning o'zida bo'sh ish o'rinlarini topilishining o'zi bir katta gapdi, katta yordam. Nima deysiz bu taklifga? Taklif etilayotgan bo'sh ish o'rinlari xususida batafsil ma'lumot berildi. Qahramonimizga bari ma'qul keldi. Ko'p bora ta'kidlaganimiz bir masalaga yana to'xtalamiz. Joylardagi bandlikka ko'maklashish markazlari korxona va tashkilotlar tomonidan taqdim etilgan bo'sh ish o'rinlari ro'yxati asosida fuqarolarga ish o'rinlarini taklif etadi. Agar nomzod murojaat qilgunga qadar mavjud bo'sh ish o'rni boshqalar tomonidan band qilinsa, bandlik markazi mas'ullari boshqa turdosh kasb faoliyatlarini yoki malaka oshirish kurslarida o'qishni taklif etadi. Hududlardagi bandlikka ko'maklashish markazlariga bormay turib ham mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan tanishish mumkin albatta. Samarqandlik ayrim o'sha to'liq bandlikka ko'maklashish markazi faoliyati haqida bilmaydigan yoshlarga bir murojaat qilsangiz, ular ayni qaysi bir saytdan yoki qaysi bir yerdan borib aniq ma'lumotlarni olishsa bo'ladi? Mehnat vazirligini ish mehnat uz saytimiz bor. Bunga har bir tashkilot o'zlari har oyini birinchi sanasidan 5-chi sanasigacha o'zlarida mavjud bo'lgan bo'sh ish o'rinlarini kiritib borishadi va mazkur sayt har oyda bir marta yangilanib yuboriladi. Mana shu, demak, ish mehnat o'z saytiga kirib, o'zlariga ma'qul bo'lgan, o'zlarining ma'lumotiga mos, oylik ish haqiga to'g'ri keladigan ish o'rinlarini
tanlab olishlari mumkin. Ikkinchi qahramonimizning masalasi yuzasidan hokim o'rinbosarining xonasidamiz. Sizni ham bezovta qilib qo'ydik, yoshlar kanalidan kelgandik, yo'mayon dasturidamiz. Tuman hokimining birinchi o'rinbosariga izlangandik, ular sizning masalangizga bevosita aloqador bo'lgan bois shu yerga olib keldilar. Bizlarga murojaat qildi. Murojaat bo'yicha bizlar mana yer tuzuvchini, kadastrni, arxitektorni chaqirib o'sha binoni hozir mahalla turibdi, o'sha binoni bitta xonasini bunga ajratib bermoqchi bo'ldi. Hozir hujjatlarni rasmiylashtiryapmiz. Bugun uni rasmiylashtirib bo'ldi. Kadastr hujjatlari to'liq bo'ldi. Men kecha hokimboga qarorni berdim. Endi hokimbog qaroriga qo'l qo'yib bersa, ertaga ertalabdan borib ishini boshlash mumkin. Demak, o'sha ijara shartnomasi nazarda tutilyaptimi? Ijara shartnomasini bizlarni hisobxona bilan, hisobchimiz bilan shartnoma tuzadi, bitta xonasini shartnoma tuzgandan keyin o'sha kadastr hujjatini olib borib, elektrosetdan boradi, borib shochklarni qo'yadi, suv kerak bo'lsa suvini o'rnatadi. Menimcha ishi yechildi. Demak, biz kelgunimizga qadar bu muammo hal qilinish arafasida bo'ldi. Araba o'zi bilan ham har kun gaplashdi. Kecha ham telefon qildi, men aytdim, bugun kechqurun hokimga kirgizaman, xudo xolasa bo'ldi ishing. O'ziga kecha aytgan. Yana bitta narsada men hozir mana mahalla raisi bilan rasman gaplashdim. Mana bu yerda turgan juda ham ko'p xonalar borda bu yerda. Mana bu yerdan turgan xonalarni hammasini o'zim qistamdan remont qilib berishga rozi bo'ldim. Bu tomonga mahallaga xalaq bermaslik uchun endi qurilish nima ishlab chiqaraman. Mahallaga xalaq bermaslik uchun bu yerda o'zim qistamdan remont qilib berishga roziman. Bu yerda mahalla ko'chadi. Mahalla raisi bu yerga ko'chishga rozi. Mana bu hozir bu proyektda. Keyin hozir menga endi darvoza yasayman. U baribir 3 ga 4, 5 ga 6 juda ham kattaroq kengash joyi kerak bo'lgani uchun mana bu yerda ozgina yer maydoni bor. Bu yerga men darvozani yasaganimdan keyin kraskalarni simpishdi. O'zim reja qildim. Har bitta xona bu bekor yotgandan ko'ra men nalugini to'layin, shuni ishlatayin. O'shaning uchun hozir mana bu yerda gipsa karton bilan men vaqtincha yopib turaman. Hech kim xalaq bermaydi. Bu yerda o'zim kirib, mana shu xonalarini polnisida o'zim keyin mana bu yerda yer maydonini foydalanib turaman. Ijaraga menga mulk kerak emas. To'g'ri, bizlar ijaraga beramiz deb. Lekin men borib yo mahalla kom bilan hozir bizlar mana qara, birinchi ishingni boshlab olaylik. Keyin harakatlar bo'lib hammasini qo'yishiga mumkin. Endi yaxshi, yo'q, yaxshi ishlab ketsak biz beramiz o'zimiz. Hozir senga birinchi mana shuni qilib beray, hujjatlashtirib. Agar yaxshi ishlab ketsak ko'raveramiz. Hozir yerdagi ancha joylarimizni bo'shatib oldik biz. Olayapmiz. Yo, hozir masalan, menga darvoza yasash uchun bitta xona kamlik qilaman. Men eshik derza ham yasayman birdaniga. Masalan, ikkita odamni ish bilan ta'minlasam, men bu yerga skalatga masalan bitta mana bu ajratgan xonaga men materialimni ham qo'ysam, bu yerga qayerga ishlayman men? Mana shu tarafdan yopaman, mana shu xonalarni beraysan menga. Mana shu joyi bilan. Qara, men hozir men to'liq senga aytaman, men senga mana bu xonangni bugun desam, ertaga desam, kecha ham shunday degan. Men bugun kechqurun dokumentlar hammasi tayyor bo'ldi, hokimga tekizib. Sen boshlagin, agar senga joy kerak bo'lsa yana harakat qilamiz. Guvohi bo'lganingizdek, zarshet so'rayotgan binoning muayyan qismi yuzasidan hokim qarori chiqishi kutilyapti. Va ta'kidlanganidek, masala ijobiy hal etilish arafasida. Qahramonimiz istayotgan qo'shimcha kvadrat metrlar masalasi esa keyinroqqa qoldirildi. Qur'on Beknazarga ishga joylashish uchun yo'llanmani anon qildik, rasmiylashtirdik. Uni qo'llarga beryapmiz. Xuddi shunda dehqon va fermer xo'jaliklarini kengashdan o'z kelgan o'sha kadr bilan mutaxassis, demak, hozir bu yer tushuntirib anon qilamiz.
5 kun ichida bayoqlarni, nima deydi, rasmiylashtirib hujjatlarini, buyruqlarni qilamiz. Tasvirga olish ishlari so'ngida odatga ko'ra mas'ul vakillar bilan ham qahramonlarimiz bilan ham o'zaro telefon raqamlari almashamiz. Bu esa voqealar rivoji xususida ma'lumotga ega bo'lishda asqotadi. Agar bugungi qahramonlarimiz taqdiri bilan qiziqsangiz, kelasi dasturimizda bu haqda albatta ma'lumot beramiz. Yoshlar bilan yonma-yon bo'ling, aziz tengdoshlar.